Akalar, hali ham shaxsiy biznesingizni rivojlantirishga ikkilanyapsizmi? Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz Ozon va Wildberries kurslarida o'qib turib, hech pul topaman degan narsani miyangizga sig'dirganmisiz? Sizlarga tavsiya qiladigan insonlarim Soft Academy jamoasi juda yaxshi tanishlar, o'zlarining bir qancha bizneslari bor. O'zbekistonda turib ham Ozon va Wildberries kurslarida bemalol normalni oyiga daromad qilsangiz bo'ladi. Bu videoni do'stlar o'sha oylikka ishlab zerikkan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Hozirgi kunda Ozon, Wildberries, Ozon trendda bo'lib turibdi do'stlar. Ham o'qing, ham ishlang, oyligingizga siz o'ylagandan-da ko'proq pullarni jo'natib, millioner bo'lib ketishingizga do'stlar tilakdoshmiz. Hoziroq qo'ng'iroq qilinglar. Insonlar o'zlarini qadr-qiymatini belgilayotganda, o'zaro bir-biriga qadr-qiymat berayotganda o'zlarini o'rtaga qo'ygan o'lchovlari bor. Boylik, nasl-nasab, quvvat, chiroy, zehn-zakovat. Mana shu o'lchovlar bilan bir odamni ikkinchi odamdan afzalligini belgilashadi. Lekin Alloh subhanahu va taolo bir odamni ikkinchi odamdan qadrini belgilayotgan paytda, qadr qiymatini belgilayotganda bu o'lchovlarga e'tibor qilmadi. Bu insonlarning o'lchovlarini o'lchovga qo'ymadi. Alloh taoloning nazrida bir bandani ikkinchi bandadan qadrini balandligi ikkita narsa bilan bo'ladi. Ilm bilan, amal bilan. Ro'parangizda turgan musulmon birodaringiz, sizdan ilmi ko'pmi? Sizdan amali chiroyliroqmi? Shu odam sizdan afzal bo'laveradi. Garchi puli bo'lmasa ham, garchi ko'rimsiz bo'lsa ham. Allohning o'lchovi ilm va amal. Alloh taolo aytadi, istadi billah. Hal yastavil ladina ya'lamuna val ladina la ya'lamun. Axir bilgan zotlar bilan bilmagan kimsalar barobar bo'lurmi? Ilmli odam bilan ilmsiz odam hech qachon teng bo'lmaydi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Alloh taolo aytibdi, Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja martabalarga ko'tarur. Demak, birodarlar, Qur'on ilm va amalga e'tibor qildi. Odamlar o'rtalariga qo'yib olgan o'lchovlarni hisobga olmadi. Insonning ulug'vorligi nimada? O'zining o'lchov tushunchalarini Qur'onning o'lchov tushunchalariga muvofiq qilishligida. Siz uchun kim hurmatli odam? Qur'on hurmatli degan odam siz uchun hurmatli. Odamlar hurmatli degan odam hurmatli emas. Chunki hozir aytdik-ku, boy bo'lsa, mansabdor bo'lsa va hokazo, hokazo bo'lsa, shu odam biz oramizda baland deb his qiladigan bo'lib qolganmiz. Odamlarda o'zlarini qo'yib olgan o'lchovlari. Payg'ambarimiz aytadilar, "Rubba ash'asin madfu'in bil abwab law aqsama 'alallohi la abarra." Shu qadar odamlar bo'lib qoladi. Ko'rimsiz, sochlari pohmayib ketgan, odamlarni eshigini oldiga kelsa kirgizishni xohlamasdan qaytarib yuborishadi. Lekin ilmli va amalli bo'lsa, Allohga yaqin, amali chiroyli bo'lsa, shu odam agar Allohning nomiga qasam ichsa, Alloh uni qasamini nima qiladi? Oqlaydi. Ulug'vorlik nimada? Insonda ulug'lik nimada? O'zining o'lchov tushunchalarini shariatda o'lchov tushunchalariga moslab olganligida. Qodir, al-Malik bo'lgan Alloh taoloning huzurida maqtalgan o'rindan joy olishligida inson ulug'ligi. Allohni norozi qiladigan ishlarni qilib, o'zingga o'xshagan odamlarni rozi qilayotgan bo'lsang, o'ylamagan katta martabadaman, yutuqdaman deb. Ulug'orlik Qodir, al-Malik huzuridagi rozi bo'lingan o'rindan joy olishlikdir. Valiyulloh degan so'z bor. Allohni do'sti. Vali kim? Allohning valisi qanaqa odam bo'ladi? U suvni surib ketayotgan odam vali emas. Havoga shunday qadam bosib ko'tarilib ketayotgan odam vali emas. Agar iymoni va solih amali bo'lmaydigan bo'lsa. Vali kim? Vali halol haromga qattiq e'tibor beradi. Alloh buyurgan ishlarda birontasini qoldirmaydi. Alloh man qilgan ishlardan uzoq bo'ladi. Demak, vali kim desa, Qur'on oddiy ta'rif bergan. Alladina amanu va kanu yattaqun. Iymon keltirgan va taqvoli bo'lgan zotlar. Bu yerda o'tirgan odamlarda har qaysi Allohning valisi. Lekin uni valiligi, Allohga do'stligi taqvosiga bog'liq.
Bu albatta domla bo'lishi shart emas, oddiy odam bo'lishi ham mumkin. Albatta boy bo'lishi shart emas, oddiy odam bo'lishi mumkin. Qanchalar Allohdan ko'p qo'rqsangiz, siz Allohning valisi bo'lasiz. Payg'ambarimizning ulug' sahobalaridan Sa'd ibn Abi Waqqos radhiyallohu anhu Rasulullohning tog'alaridan bo'lgan. Bir kuni masjidga kirib kelayotganlarida Sa'd ibn Abi Waqqos Rasululloh ana shu sahobasini ko'rib turib, yonida o'tirgan kishilarga hada xoli. Bu kishi meni tog'am bo'ladi. Fal yurini imriun xolahu. Biror tilla shunaqa tog'asi bo'lsa ko'rsatsin-chi dedilar. Mana shu sahobasiga Uhud kunida Irmi ya Sa'd bi abi anta va ummi, yoki fidaki abi va ummi. Ota-onam sizga fido bo'lsin, oting degan edi. Sa'd ibn Abi Waqqos islomga birinchi bo'lib kirgan kishilardan edi. Sa'd ibn Abi Waqqos radhiyallohu anhu asharay mubashshalardan bittasi edi. Mana shunday maqomga chiqqan, mana shunday martabada bo'lgan Sa'd radhiyallohu anhuga keyinchalik Rasululloh vafot etganlaridan keyin Umar ibn Xattob aytdiki, "Ey Sa'd, Rasulullohning tog'asi degan gap sizni g'ururlantirib qo'ymasin. Chunki Allohning huzurida bandalar barobar. Alloh bilan bandalar o'rtasida unga bo'lgan to'atdan boshqa yaqinlik yo'q. Inna akramakum indallohi atqakum. Allohning huzurida sizlarni oringlarda hurmatliroqlar kim? Taqvodorlar. Demak, ulug'vorlik al-malik bo'lgan Allohning huzurida maqtalgan o'rinda sen uchun bir joyni bo'lishligi. Alloh taoloning al-malik ismi mana payg'ambarimizning hadislarida ham vorid bo'lgan. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, tong otganda men aytadigan bir narsani menga o'rgating", dedi. Shunda Rasululloh aytdilar: "Qul Allohumma fatiras samawati val ard, alimal g'aybi va shahada, robba kulli shay'in va malikahu. Ashhadu an la ilaha illa ant." Ayting: "Osmonlar va yerni yo'qdan paydo qilgan g'ayb-i shahodatni biluvchi va har bir narsaning robbisi va uning maliki egasi sendan o'zga iloh yo'qligiga guvohlik beraman." Mana al-malik ismini payg'ambarimizning duolarida, hadislarida vorid bo'lishligi. Al-malik ismining ma'nolaridan. Al-malik degani podshoh, egasi degani. Inson yerning egasi deyiladi. Inson yerning podshohi deyiladi. Shunga gap bora, ya'ni egasi podshohi. Yer yuzidagi hamma jonivorlar insonga xizmat qilyapti, yer yuzidagi hamma tabiiy boyliklar insonni manfaati uchun ishlayapti. Inson yerning podshohi va egasi. Ammo mana shu yerni ustidagi hukm insonning qo'lida emas. Nima degani? Yer qimillaydi, inson hech narsa qila olmaydi. Yer titraydi, hech narsa qila olmaydi. Yer surilib ketadi, inson hech narsa qila olmaydi. Demak, podshoh egasi degan gap bir narsa, yerni hukmi qo'lida bo'lishligi ikkinchi narsa. Lekin Alloh taolo esa bu yerni ham podshohi, ham egasi, ham ishini idora qilishlik Allohning qo'lida. Alloh taolo barcha narsaning podshohi. Yaratishi, tasarrufi, oqibati Allohning qo'lida degan. Al-Malik podshoh, ega ma'nosida. Harbiy samolyot ishlab chiqaradigan katta bir davlat. Rivojlangan, taraqqiy topgan, texnologiyalar baland bo'lgan bir davlat harbiy samolyotni ishlab chiqardi. Keyin sotib yubordi. Endi bu samolyotning ishi sotib olganlarning qo'lida. Birinchi davlat samolyotni yasadi, ikkinchi davlat sotib oldi. Endi samolyotning ishini hal qilishlik bu ikkinchi mamlakatni ishi bo'ladi. Endi shu samolyotni yasagan mamlakat xohlamagan ishlarni bu samolyot qilishi mumkin. Chunki sotgandan keyin qo'lida nima qildi? Chiqib ketdi. Allohu xoliqu kulli shay va huwa ala kulli shay'in vakil. Alloh barcha narsani yaratuvchisi, u barcha narsaning ustida vakil, homiydir. Qarang, ona davlat samolyotni yasadi, sotib yubordi. Yasadi, sotib yubordi. Endi u samolyotni buni bu yerda bo'ladigan ishiga aralasha olmaydi. Lekin Alloh subhanahu va taolo hamma maxluqotni yaratdi. Yaratgandan keyin ham hammasini ishi tizgini kim qo'lida? Allohning qo'lida. Al-Malik
isminin ma'nolaridan bittasi shu. Lahul xalqu val amr. Ogoh bo'linglar, yaratish ham, buyurish ham Alloh uchundir. Yana bitta boshqa davlat samolyot yasadi, harbiy samolyot sotmadi. Yasadi, sotmadi. Bu samolyotni qaysi yo'lda ishlatishlik ularning qo'lida. Lekin samolyotning oqibati hali bu davlatning qo'lida emas. Birinchi mamlakat yasadi, sotib yubordi. Samolyotni ishi chiqib ketdi ularning qo'lidan. Ikkinchi davlat yasadi, sotib yubormadi. Samolyotni ishi qo'lida turibdi, lekin oqibati ularning qo'lida emas. Nima degani? Nima degani bu? O'sha samolyot uchib ketayotib turib, shab bir joyi buziladi, yerga qulab tushadi. Lekin Alloh taolo yaratgan narsasi, uni tasarrufi, uni oqibati Alloh taoloning qo'lida. Saudiyadan Pokistonga uchib kelayotgan samolyot. Ana shu samolyotda bitta bir oynaga yorilib ketdi-da, haligi bosim ikkita yosh bilan tortib tashqariga chiqarib yubordi, onasi qoldi. Dottib qoldi. Lekin qarang, mana samolyotdan chiqib ketdi. Endi nima bo'ladi bu ikkita bola? Halok bo'lishi tayin. Lekin Alloh taoloning qo'lida-da hamma ish. Haligi kalo bola 8000, 10000 metr balandlikdan dengizga tushdi. Yana qayerga tushdi desiz, ayni shu bolalar tushgan joyda bir kemada bir odam baliq tutayotgan edi. Hali tushgan odamdan oldiga boruvdi, borsa ikkita bola tirik. Olib keldi, hukumatga xabar berdi, onalari kelib olib ketdi. Ya'ni ko'ring, chiqib ketdi samolyotdan. Nima qila oladi inson? Samolyot egasi nima qila oladi? Pilot nima qila oladi? Hech kim hech narsa qila olmaydi. Hayotni ato etadigan ham Alloh, olib qo'yadigan ham Alloh. Sizni yaratdi, endi buni buyog'idagi ishingiz ham Allohning qo'lida. Arzimagan narsa sababli hayotingiz jahimga aylanib ketishi mumkin. Miyangizda bitta qon tomir yorilib ketdi, bo'ldi infarktsiz, insultsiz. Bitta tomiringiz ishlamay qoldi kerak joyda, mashinani bura olmay qoldingiz, ko'z yumilib qoldi, ketdingiz. Birodar, bironta a'zosidan shikoyati bo'lmasdan soppa-sog' yashayotgan odam ham bir lahzada ham o'lib qolganligiga guvohlik qilingan ekanlar. Odamlar ko'rgan bu narsani. Oliy ma'lumotli, katta ilm egasi, rizqi tang. Umuman savodsiz, maktabni nari-beri o'qigan, eplamachi odam bor, rizqi keng. Kimi qo'lida ekan bu narsa? Birodarlar, umrni ham, rizqni ham yolg'iz Alloh taolo o'zi taqsim qiladi. Duo bor, mashhur duo payg'ambarimizdan. Parvardigorim, senga qilinadigan gunoh ila bizning oramizni to'sadigan qo'rquvni va jannatingga yetkazadigan to'atingni hamda dunyo musibatlarini bizga yengillashtiradigan yaqinni ulush qilib ber. Allohim, bizni tirikligimizda quloqimiz, ko'zimiz va quvvatimiz ila naflantirib, uni bizga meros hol qil. Ya'ni o'lgunimizcha mana shu a'zolarimizdan nima qilaylik? Foydalanaylik. Inson tirik ekan, mana shu a'zolardan foydalanadi. Alloh taolo ato qilganligi uchun. Mana shu a'zolarning ishi ham kimning qo'lida? Allohning qo'lida. Qon aylanib turibdi tomirlarda. Yurak haydab turibdi qonni ishlab. Pochkalar qonni tozalab turibdi, jigar tozalab turibdi. Bularning hammasi Alloh taoloning qo'lida. Hammasi Alloh taoloning qabzasida. Lekin inson o'zining johilligi sababli hamma ishni o'zim xohlaganda qilyapman. Hamma ish meni ixtiyorimda. Xohlaganimni qilaman deb o'ylaydi. Astagfirullah va umli lahum inna kaydi matin. Men ularga muhlat berib umrlarini uzun qilib qo'yaman. Darvoqi mening makrim juda qattiqdir. Sen banda kim bo'lishingdan qat'iy nazar Allohning qabzasidasan. Boymisan, poshshomisan, mansabdormisan? Bir odam pul bo'lsa changalda sho'rva degan e'tiqodda yashar edi. Pul hal qila olmaydigan muammo yo'q degan e'tiqodda mahkam ushlagan edi. Lekin Alloh taolo unga bir ta'lim, tarbiya berishni xohladi-da, qomalib qoldi. Yakka o'tiradigan xonaga qomalib qoldi. Uzoq yillar. Necha yil o'tirgan bo'lsa, pul bo'lsa changalda sho'rva, pul bo'lsa changalda sho'rva degan so'zini takrorlab o'tirdi. Nimaga? Pul xalqimas ekan-da,
hamma narsani. Haligi yana bir johillarning gapi bor. Qaysi narsani pul hal qilmasa, u narsani katta pul hal qiladi deydi. Ha, ehtimol odamlar bilan qilayotgan muomalangda o'sha katta pulni berib, mushkulani hal qilib olarsan, lekin Alloh tomonidan kelib qolgan bo'lsa-chi? Yeyotgan guruching tomog'inga tiqilib qoldi, klapanni ochmay qo'ydi. Nechta pul bilan kavlaysan uni? Ha? Mashinada ketyapti, uxlab qolding, rolda ketyapti. Jallikka tushib ketding, nechta pul bilan hal qilasan? Alloh taoloning Al-Malik ismidan xabardor bo'lgan mo'min kishi biladi. Nimani biladi? Seni a'zolaring, kuch-quvvating, mulk-moling, mansabing bularni bari Alloh taoloning qo'lida. Hatto o'zingni og'zingdagi tupurig'ingni yutishliging ham Alloh taoloning qo'lida. Agar Alloh sendan rozi bo'lsa-chi, birodar, dushmanlaringni xizmatingga solib qo'yadi. Agar Alloh taolo senga g'azab qilib qahr qilsa, eng yaqin odamlaring seniga qo'llarini dushmanlik bilan, adovat bilan cho'zadi. Va umli lahum inna kaydimatin. Bir odamni tasavvur qiling, mustahkam pishiq arqon bilan bir stulga mahkam bog'lab qo'yilgan. Aylantirib bog'lab qo'yilgan. Mana shu odam aniq biladi. Ipning, arqonning qabzasida turibdi. Uzvora olmasligini, yechora olmasligini biladi-da, o'zini ojizligini his qiladi. Mo'min odam biladi. Nimani biladi? O'zini Allohning qabzasida ekanligini. Hamma narsa Alloh taoloning qo'lida. Al-Malik ismining lavozimlaridan. Shu kungacha nima sodir bo'lgan bo'lsa, o'sha narsani Alloh xohlagan edi. Shuning uchun sodir bo'ldi. Endi buni bu yog'iga kelajakda nima sodir bo'lsa, Alloh uni xohlagan bo'ladi. Hozir nima sodir bo'layotgan bo'lsa, demak Alloh buni ham xohlabdi. Alloh xohlamagan narsani bu borliqda bo'lishligi, birodarlar, mumkin emas. Nimaki sodir bo'lgan bo'lsa, albatta buni orqasida hikmati bor bo'ladi. Bir jinoyatmidi, kattaroq bir gunohmi sodir bo'ldimi? Demak Alloh izn beribdi, shuning uchun bo'pti. Demak hikmati bor. Uni tushungan tushundi, tushunmagan tushunmadi. Koinotda mutlaq yomonlik yo'q. Nima degani mutlaq yomonlik? Naq yomonlikni o'zi, orqasida hech qanaqa yaxshiligi yo'q bo'lgan yomonlik mutlaq yomonlik deyiladi. Mutlaq yomonlik degan narsani o'zi yo'q. Yomonlik mutlaq emas, u nisbiy. O'sha nisbiy bo'lgan yomonlik mutlaq bo'lgan yaxshilikning xizmatida turadi. Alloh taolo taqdir qilgan ishlarda, birodarlar, mutlaq yomonlik bo'lmaydi. Ya'ni bandaning ixtiyoridan tashqari bo'layotgan ishlar bormi? Unda mutlaq yomonlik yo'q. Albatta orqasida bitta yaxshilik bor. Alloh taolo insonlardagi mana shu nisbiy yomonlikni mutlaq yaxshilikning xizmatiga solib qo'yadi. Chayon chaqdi. Yomonlikmi? Yomonlik. O'lmading. O'lmading, tirik qolding. Endi yaxshiligi, endi ilonning zahariga qarshi immunitet bo'lib qoldi. Kasal yetdi. Yomonlikmi? Yomonlik. Orqasida nima bor? Gunohlaringga kafforat bo'lishlik bor. Musobaqada yutkizib qo'yding. Yomonmi? Yomon. Foydasi nima, hikmati? Motivatsiya bo'ladi. Yaxshiroq o'qiysan yoki yaxshiroq yana shug'ullanasan. Kasallar ko'chaga chiqa olmaydigan bo'lib yotib qoldi. Yomonlikmi? Yomonlik. Foydasi nima? Ko'chaga chiqib gunoh ham qilmaysan-da. Yoki bankrot bo'ldingiz, yoki pulingiz o'g'ri olib ketdi. Zulman biroq pulingizni bermay qo'ydi. Yomonlikmi? Yomonlik. Foydasi nima? Oxirat yotib qoldi. Ko'ryapsizmi? Sizni ustingizda taqdir qilingan yomon ish mutlaq yomonlik emas. Uning orqasida albatta bir yaxshilik bor. Mutlaq yomonlik bo'lishi mumkin emas. Alloh taqdir qilgan ishlarda. Bu nima degani? Taqdiringa rozi bo'l degani. Palonchining qiziga haqdor bo'lding, bermadi. Keyin bildi, yaxshi ham bo'lgan ekan. Mana qaydi ekan. Palon joydan chek olaman deb urushib tarashib harakat qilding, bo'lmadi, qo'lingga tegmadi. Keyin bilsang, rasa g'alaba bo'layotgan ekan, to'rtta odam olgan ekan chekdi. Ko'rdingizmi? Alloh sizga taqdiringizga bitgan, siz ixtiyoringizdan tashqari bo'lgan ishlar taqdirdagi ishlar. Mutlaq yomonlik bo'lmaydi, birodar.
Şunu yapsın mı? Bana iki tane sen tuzat alayım da. Şu iş buldu mu? Demek Allah şunu takdir kıyanırken buldu. Allah halamayken de bu mesele. Hop, sizin ihtiyarınızdan taşkara şu iş buldu mu? Şimdi bunun arkasında mı var? Hikmet var. Çünkü netice şuna kabul edildi ki, közünüzü aldı da sadır boyan her kanaka vakıya bu haberi durup, falan çıkıldı. Eğer öşü şuna akımayken bana bu mesele. Falan devlet ki hücum kıldı. Uruş ilan kıldı da öyleyemiz. Biz özleri kıldı da öyleyemiz. O halen ki bu nasıl? Allah Teala'nın ricasını göre bunu yaptı. Allah halama gene de öşü memleket, öşü memleket ki hücum kımasıdır. Allah halama gene de öşü adam öşü işti kımasıdır. Öşü yumala hattı yazmasıdır. Biz adamlar şu işlerde özleri kıl yaptı da öyleyemiz. Lekin tevhidi netice şu ki, her bitti sadır boyan vakıya, Allah'ın rejasiga ko'ra sodir bo'ladi. Allah'ın rejasi zolimlarning rejasini qamrab olgan bo'ladi. Nima bo'lgan bo'lsa Alloh xohlagan uchun bo'ldi. Nima bo'layotgan bo'lsa Alloh xohlagan uchun bo'layapti va nima kelajakda bo'lsa Alloh buni xohlagan uchun sodir bo'ladi. Allohning irodasi mutlaq hikmatga bog'liq. Mutlaq hikmat esa mutlaq yaxshilikka bog'liq. Özünü davrada köp memleketler basıyorken, köp devletlerinin yerlerini basıyorken, köp adamlarda ölümüne sebep bugün, çünkü bir zalim padişahlardan soruştu. Sen kimsen? Güdeyim çırali cevap verdi. Min, Allah'ın gazabı ben dedi. Yani adamlar Allah'ın gazabıya, kahriye kaladığına bulup kaldı, şimdi zalim padişahını yuvardı, onlarını kırdı, yaşsan kıldı, onlarını har kıldı. Şunu anlayayım mı? Allah Teala gazap kıladığında olsa, bandarların üstüne bana şimdi bir padişahla yubarıp koyadı. Bana sualı kıssasını alayım. İnne Firavna ala fil ard. Elbette Firavun, Mısır yeri de tuğuyan götüştü. Ahalısını böyle böyle kıldı. Bir tayfasını har kıldı. Oğul ballarını soyup, ayollarını tırı kaldırdı. Bana İsrail har boldu. Ana şu, zalim bugün, tağı bugün Firavun'un nisbi yamanlığı, keyin mutlaq yaxshilikni xizmati da bo'ldi. Bani Isroilni xor bo'lishligi yomonlik edi, lekin oqibatda Firavun halok bo'ldi, bu yerlar, bu mulklar Bani Isroilga qoldi. Tushunarlimi? Bu Alloh taolaning siyosati. Ehtimol hozirgi kunda musulmon ummat ustida ketayotgan mana shuni bir siz bilan bizga yoqmaydigan noxush holatlar, musulmonlarning ustida bo'layotgan fitnalar, fitnali kunlar, bu mushkulalar ajab emas. Biz uchun oqibatda Alloh taolaning marhamati bo'lib chiqsa. Inson qarzga botadi, Alloh deydi. Insonga kasal yetadi, Alloh deydi. Demak, mana shu qarzi bilan kasala unga yomonlik bo'lib ko'ringani bilan oqibati foydasiga bo'ldimi? Umid qilamiz, ummatning hozirgi ayanchli ahvoli yana 50 yildir, 100 yildir yana ummatning yuksalishiga sabab bo'lar. Demak, Firavnning ishi nisbiy yomonlik edi, mutlaq yomonlik emas edi. Lekin alal oqibat Bani Isroil uchun foyda bo'ldi. Basra valisiga Yaziddan bir buyruq keldi. Yazid xalifa Basraning valisiga maktub yubordi, buyruq. Basraning valisining oldida Hasan Basri turgan. Vali maktubni o'qidi, unda Alloh norozi bo'ladigan ish turibdi. Shunda Hasan Basridan so'radi. Nima qilaman dedi. Nima qilaman dedi. Hasan Basri shunday javob berdi. Hasan Basri'nin bu cevabını altın harflerden yazıp koyuşluğa gerek. Bu kişi aitti. Allah seni Yazid'den himoya kıladı. Lekin Yazid seni Allah'tan himoya kıla almaydı dedi. Allah seni Yazid'den himoya kıladı. Anı himoya kıladı. Allah bunu kadır. Lekin Allah'tan bir nasıl kıla diyen olsa Yazid seni himoya kıla almaydı. Çünkü braderler eğer Müslümanlar üstü zulüm, zorovanlik, nacoya işler bulayken bosa, onge kılıç götürüp kural bilen karşılığı kılınmıydı. Avala var Müslümanlar Allah'a kaçlığı, hakka kaçlığı, takvaya kaçlığı, tavbaya inabatya kaçlığı bilen karşı çıkıladı. Şundan gel ıslah kıladı Allah-u Teala onlarına hem. Salahuddin Ayyubi, şundan yıkıken adı. Münkaratlarda hamasını yok kıldı. Yaşlarga sağlam akidani, daim takvada bo'lishni,
istiqomatda turishini ta'lim berdi. Shundan keyin dushmanga ro'baro bo'ldi. Shundan keyin Alloh ularga g'alabani surat ato qildi. Shuning uchun birodarlar, avvalambor Allohga qaytish kerak, tavbaga qaytish kerak, unga iqbol qilish kerak, keyin insoniy sabablarga kirishlik to'g'ri bo'ladi. Mana shunday qilinsa, shunda Alloh tomonidan nusrat keladi. Hasan Basri aytadi, agar u mushkulani yolg'iz qilishning o'zi bilan davolashga kirishilsa, Allohga qaytilmasdan avval bu fitna bo'ladiki, u fitna qilishdan ham keskinroq bo'ladi. Agar u mushkulani yolg'iz qilishning o'zi bilan davolashga kirishilsa, Allohga qaytilmasdan avval bu fitna bo'ladiki, u fitna qilishdan ham keskinroq bo'ladi. Har kuni biz duo qilamiz. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Qiyomat kunining egasi, yolg'iz seni o'zingagina ibodat qilamiz, yolg'iz seni o'zingagina suyanamiz. Insonni bu dunyoda turishligini sababi illati ibodat. Nimaga keldik bu dunyoga? Nima uchun keldik bu dunyoga? Javob: Astagfirullah. Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Alloh azza va jalla aytadi: Men jin va insni faqat o'zimga ibodat qilishlik uchun yaratdim. Bizi bu borliqda turishligimizning hikmati, illati, sababi bitta. Bu ibodat. Ibodat nima o'zi? Ibodat abadiy saodatga olib boruvchi, asosi aniq ishonch, ilm bo'lgan, qalbiy muhabbatga aralashgan ixtiyoriy itoatdir. Juda nozik ta'rif. Namoz o'qiysiz, majbur o'qiysiz. Ibodat emas bu. Ixtiyoringiz bilan o'qish kerak. Namoz o'qiysiz, muhabbatsiz. Ibodat emas bu. Muhabbat bilan qilinishligi kerak. Birodarlar, namozga muhabbat bilan yondashing, ixtiyoringiz bilan yondashing, aniq ishonib turib yondashing, shunda ibodat bo'ladi. Endi tushunyapsizlarmi, nima uchun bizning ibodatlarimizda bu huzur halovat yo'q biz uchun? Juda ko'p o'rinlarda. Yo ishonch yo'q, yo muhabbat yo'q, yo ixtiyor yo'q. Shulardan bittasi yo'q bo'lganda ibodat bizga huzur bermaydi. Alloh azza va jalla bu koinotni bizga berdi. Mana shu koinot o'zining yaratuvchisi bor ekanligini siz bilan bizga so'zlaydi. Uning oliy sifatlari, go'zal ismlari haqida. Alloh taolo bizga aqlni berdi. Ana shu aqlimiz sababli biz Allohni tanishimiz mumkin. Qur'onda mana shu tafakkur qilishlikka, aql yuritishlikka dalolat qiladigan juda ko'p oyatlar bor. Afala yaqilun. Axir ular aql yurgizishmaydimi? Afala tatakkarun. Eslatma olmaysizlarmi? Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha va taqvaha. Bu nafsni Alloh taolo shunday qilib yaratdiki, u yaxshilik qilishlikka ham, yomonlik qilishlikka ham moyil. O'ng tomonga ham egilaveradi, chap tomonga ham egilaveradi. Nafs o'rtada qilib yaralgan. Va nafsin va ma sawaha. Unga fa alhamaha fujuraha. Fisq fujurni ham ilhomini bergan va taqvaha. Taqvosini ham ilhomini bergan. Ikkala tomonga teng egiladi. Shunda inson nafs nimani tanlasa, shunga yarasha mukofotni yoki jazoni oladi. Mana shu nafsini poklashligi bilan inson eng oliy martabalarga ko'tariladi. Ammo nafsini ko'yga kirib ketadigan bo'lsa, asfala sofilin yaroba bo'ladi. Al-Malik ismining lavozimlaridan. Inson dunyoda yashar ekan ixtiyori bor. Bir ishni qilish qilmaslikka. O'ngga yoki chap yurishga. Endi o'limi oldida undan mana shu ixtiyor olib qo'yiladi. Birodalar, biz tirimiz, hali ixtiyorimiz qo'limizda. Faman sha'fal yu'min va man sha'fal yakfur. Kim xohlasa iymon keltirib mu'min bo'lsin, kim xohlasa xohlab o'zi kofir bo'lsin. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran va imma kafura. Inson surasida Alloh taolo aytadi: Bar haqiqat biz uni, insonni, xoh u shukr qilguvchi musulmon bo'lsin, xoh ko'rinmay kofir bo'lsin, to'g'ri yo'lga hidoyat qildik. Inson toifasini hidoyat qilib qo'ydi, endi inson bu yo'lni ixtiyori o'zining qo'lida. Xohlasa musulmon bo'ladi, xohlasa kofir bo'ladi.
Alloh azza va jalla o'zini tanitadigan bu koinotni yaratib qo'ydi. Amallarimizning g'ilofi bo'lgan vaqtni berib qo'ydi. To'g'ri yo'lga boshlaydigan tafsiliy manhajni berib qo'ydi. Keyin ixtiyorni berdi. Mana koinot, mana vaqt, mana manhaj, endi ixtiyor senda. Xohla bularni ushlab ol, xohla bilgan ishingni qil. Endi o'limi oldida shu ixtiyor olib qo'yiladi. Qarang, o'lim kelgunga qadar musulmon kofir bo'lish ixtiyori bor. Xo'p, mana endi kofir inson dunyodan chiqib ketayotgan paytda ixtiyor olib qo'yildi. Endi mo'min bo'laman desa endi foydasi yo'q. Ya laytani qaddamtu li hayati. Aytadiki, koshkiydi men hayot vaqtimda yaxshi amallarni qilib qolsamidi. Endi vaqt o'tdi. Alloh taolo mana shular haqida xabar beradi. Istadi billah. Yawma yati ba'du ayati robbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khayra. Parvardigoringizning ayrim oyatlari keladigan kunda esa ilgari iymon keltirmagan yoki iymonida yaxshilik qilmagan biron jonga endi keltirgan iymoni foyda qilmas. Rasulullohdan so'rashdi. Ayyu sadaqati a'zamu ajron ya Rasululloh. Savobi eng ulug' bo'lgan sadaqa qaysi? Qaysi sadaqani savobi eng ulug'? Rasululloh aytdilar: "Anta tasaddaqa wa anta sahihun, shahihun, taqshal faqr va ta'manul g'ina." Sog' bo'lib turgan paytingda, baxil bo'lib turgan paytingda, kambag'al bo'lishdan qo'rqib, boy bo'lishdan umidvor bo'lib turgan paytda qilgan ihsoning eng yaxshi ihson. Ya'ni o'zingga rasa kerak bo'lib turgan paytda qilgan ihsoning. G'arg'ara mana bu yerga kelganda dedilar Rasulullohga ketganini ko'rsatib. Molimni faloncha qismi falonchiga, pokinchisi pokinchiga dema. Endi pul ularniki bo'ldi dedilar. Shuning uchun ajal kelgunga qadar qilingan ish savobli amal insonga foyda qiladi. Ammo g'arg'ara kelgandan keyingisini foydasi yo'q. Shuning uchun haqiqiy ulug'vorlik hali kech bo'lmasdan turib, hali vaqt o'tmasdan turib, hali ajal kelmasdan turib haqni tanishligingizda. Endi ajal keldi, insonning hurriyatini Alloh olib qo'ydi, ish bitdi. Tirik turgan eding, rizqing ravon kelib turuvdi. Qo'lingda amal qilishga hamma imkoniyating bor edi. Tavba qilishing mumkin edi. Ayblarni tuzatishing mumkin edi. Allohga qaytishing mumkin edi. Endi vaqt o'tdi. Qayoqdan bilasiz? Bugungi juma siz uchun oxirgi jumadir. Alloh xayrli ishlar bilan umrimizni davomiy qilsin. Lekin qayoqdan bilasiz? 800 million dollar pul to'pladi deyapti. Arab mulklaridan bittasida bir odam. Endi ajal aniq bo'lib qoldi. Yosin o'qigani kelgan domlaga endi nima qilaman deyapti. Bir kun, ikki kun umring qoldi dedi doktor. Bu yoqda Allohning hadiyasi dedi. Endi nima qilaman deyapti. Nima qilardi endi bu odam? Kallangiz ketyaptimi? 1 million omonga bersa, 100 million omonga endi foydasi yo'q unga. Endi hech narsa qila olmaysan. Kazinolardan, barlardan, restoranlardan topgan puli edi. Endi nima qila? Endi hech narsa qila olmaydi. Chunki ajali kelib qolganligini bilgandan keyin qilgan amalni foydasi yo'q birodarlar. Shuning uchun g'animat bilaylik, g'animat bilaylik. Mana yer yuzida yashab o'tgan eng katta kofir kim edi? Firavn edi. Nima degan edi? Ana robbukumul a'la degan edi. Men sizlarning eng oliy robbingizman, men xudoman degan edi, men ilohman degan edi. Xo'p, ajali kelganda nima bo'ldi? Suvga cho'kayotganda nima bo'ldi? Amantu annahu la ilaha illallazi amana bihi banu isroil dedi. Hech qanday iloh yo'q, magar banu isroil iymon keltirgan zot Allohgina borga bordir, men unga iymon keltirdim dedi. Ixtiyor olib qo'yilganidan keyin cho'kayotganda foyda qildimi? Robbimiz subhanahu va taolo al-malik bo'lgan zot. Hamma narsa Alloh taoloning ixtiyorida, tasarrufida. Ixtiyorimiz qo'limizga berib qo'yilgan paytda amal qilib qoldik. Endi ixtiyorimiz olib qo'yilgan paytda qilgan sadaqamizni ham, aytgan kalimamizni ham foydasi yo'q birodarlar. Inson o'limi oldi ko'z ochiladi.
eskiradi. Albatta o'lim sharbatini hammamiz totaymiz. Shunda hammaning ko'zi ochiladi. Ilmli bo'lib qoladi. Lekin bu ilmni bu insonga foydasi yo'q. Robbimiz mana shu holatni siz bilan bizga bayon qilib shunday deydi. Istadi billah. Fakashafna anka ghitoak fabasoruka al-yawma hadid. Ey inson, biz sendan pardagini ochib yubordik. Ya'ni o'lim oldida ko'radi inson ba'zi narsalarniki tirigida ko'ra olmas edi. Chunki ko'zida parda bor edi. G'ayb olamini ko'rmaydi inson. Endi ajali yaqinlashgan paytda ko'ziga ko'rinadi g'ayb olamining vakillari. Farishtalar ko'rinadi. Biz sendan pardani ochib qo'yamiz. Endi bugun sening ko'zing juda o'tkirdir. Hadislarda keladi. Mo'min banda dunyodan chiqib oxiratga o'tadigan lahzalar kelganda tili so'zdan qoldi, ko'zi ishlab turibdi, quloq aql ishlab turibdi. Uni xaridorlari turadi. Oppoq yuzlik, chiroyli bir yuzlik farishtalar jannatdan olgan kafanliklar bilan kutib turadi, ko'radi. Mana endi ko'zi o'tkir bo'lib qoldi. Ulug'vorlik nimada birodarlar? Iymonni munosib vaqtda keltirishligingizda. Sog'lom bo'lib turgan paytingizda, baxil bo'lib turgan paytingizda sadaqa qilishingiz. Umringizni rasa avjida turganda iymon keltirishingiz. Qo'l puti sog' hamma imkoniyatlaringiz ustingizda bo'lib turgan paytda Allohning ibodatlarini qilishingiz. Ey inson, bas biz sendan pardagini ochib yubordik. Endi bu kun seni ko'zing juda o'tkirdir. Parvardigoringizning ayrim oyatlari keladigan kunda esa ilgari iymon keltirmagan yoki iymonida yaxshilik kasb qilmagan biron jonga endi keltirgan iymoni foyda bermas. Faras qiling, bir katta bir jamiyaga bir talaba kirib, imtihondan o'tib shu jamiyani talabasi bo'lmoqchi. Keldi, imtihondan o'ta olmadi. Bir yilgi qabul tugadi. Endi bu yigit uyiga borib, qaytadan kitobni o'qib, yana ekzamen topshiraman deb borsa jamiyaga. Bu aqldan qilingan ish bo'ladimi? Bo'ldi. Bir yilgi qabul tugadi. Endi keyingi yilga harakat qilasiz. Xuddi shunga o'xshagandek, ajali kelib qolgandan keyin inson agar meni Alloh taolo imkoniyat bersa, qaytib hayotga qaytarsa, endi savob ishlarni qilib qolaman deyishligi xuddi mana shu talabaning ishiga o'xshaydi. Bu talabaning ishi oson, keyingi yil yana bir harakat qilib ko'rishi mumkin. Ammo ajal kelgan paytda inson orqaga qaytishligi mumkin emas. Nafas olib turibmizmi? Yuragimiz urib turibdimi? Aql hushimiz o'rnida oyoq qo'l ishlab turibdimi? Iymonda sobit bo'laylik. Chunki ajal kelganda bu narsalarning hammasi yopiladi. Asarlarda keltiriladi. Bir odam vafot etdi, qabrga qo'yib sheriklari ketishdi. Shunda Alloh taolo aytadi: "Ey bandam, seni qo'yib o'zlari ketishdi. Tuproqqa ko'mishdi. Agar sen bilan qolishganida ham senga ularni foydasi tegmas edi. Endi sen uchun faqatgina men borman. Men esa hargiz o'lmayman, men al-hay bo'lgan zotman." Hammamiz ro'paramizni tutib odali bu ajal. Kimga 50 yil, kimga 60 yil, kimga 70 yil, kimga 80 yil, lekin keladi bu ajal. Al-Malik ismini lavozimlaridan vaqt o'tmasdan turib iymon keltirish kerak, vaqt o'tmasdan avval amallarga ulgib qolishlik kerak. Umar ibn Xattob roziyallohu anhuni oldiga aroqxo'rni olib kelishdi. Xalifa, hadni qo'llanglar, jazoni beringlar dedi. Shunda haligi o'g'ri falsafasi o'qidi. Ey amiral mu'minin dedi. Shunaqa bo'lishini Alloh taqdir qilgani dedi. Ya'ni Alloh taqdir qilgan ish bo'ladi. Bo'ladi. Alloh taqdir qilmagan ish bo'lmaydi. Mana men aroq ichibman. Demak shu ish bo'ldi. Demak Alloh nima qilgan buni? Taqdir qilgan. Endi Alloh yozgan ishni qilsam meni jazolaysizmi deganida xalifa jazoni ikki marta beringlar dedi. Bittasi aroq ichgani uchun, ikkinchisi Allohga tuhmat qilgani uchun dedi. Ya'ni o'zini aroqxo'rligini taqdirga to'ngayapti. Allohga to'ngayapti. Men Alloh shunaqa aroqxo'r qilib qo'ygandir. Ba'zi bir ilmsiz, savodsiz, farosat kalta odamlar o'zini qilayotgan gunohini taqdirga yo'yadi. Alloh shunaqa bo'lishini xolamaganini men bo'lamidim deydi.
Allohning taqdiri seni bir ishni qilish qilmaslikka majbur qilmaydi. Allohning taqdiri nima? Sen dunyoda ixtiyoring bilan qiladigan yoki qilmaydigan ishingni burun bilib yozib qo'yishligi. Taqdirga nima bitilgan? Seni ixtiyoring bitilgan. Aroqni ixtiyoring bilan ichdimi yo biror bir tumshug'ingdan quyib qo'ydimi oyoq qo'lingni baylab? Ixtiyoring bilan ichdingmi? Ichmasliging ham mumkinmidi? Ha, endi jazoni olasan. Shuning uchun taqdirni tushunib-tushunmasdan o'zini qilayotgan gunohiga hujjat qilayotganlar unaqa falsafa o'qimay qo'yaversin. Ya bir o'g'rini olib kelishadi. Ya amiral mu'minin. Alloh taqdir qilgan ish bo'ldi. Alloh meni o'g'irlik qilishim yozgan ekan, mana o'g'irlik qildim. Endi shuning uchun jazolaysizmi meni deganida, ha, seni o'g'irlik qilishini yozgan taqdirga seni qo'lingni kesishim ham yozilgan, ab chiqib qo'lingni kesinglar dedi. Shuning uchun nima ish qilasan, qilmaysan, ixtiyoring o'zingning qo'lingda. Buyurilgan ishni qilasanmi, qaytarilgan ishni qilasanmi, ixtiyoringda. Hali ajaling kelmasdan turib bu narsalar ixtiyoringda. Lekin ajal kelgandan keyin sendan bu ixtiyor olib qo'yiladi. Qaysi ishlar biz ixtiyorimizda emas? Kimni bolasi bo'lishimiz? Qaysi yurtda yashashimiz? Qaysi zamonda yashashimiz? Rangi ro'yimiz, shakli shamoilimiz? Bu ishlarda bizda ixtiyor yo'q. Shuning uchun bu masala bizdan so'ralmaydi qiyomatda. Nimaga sen o'g'il bola bo'lgansan? Nimaga sen o'zbek bo'lgansan, qirg'iz bo'lgansan, tojik bo'lgansan deb so'ramaydi. U biz ixtiyorimizda tashqari ishlarda. Endi ixtiyorimizda bo'lgan ishlarga qiyomat kunida javob beramiz. Uyqurmoqchi bo'lsak, ishni boshidan boshlaymiz. Ishni boshi nima? Uyqurishlikda. Nima? Uy solganlar bormi? Hozir hamma uy solyapti. O'shuning uchun stroy material magazinlarda ishi zo'r ketyapti. Ulgimayapti, to'g'rimi? Materiallar kelib. Uy boshlashdagi birinchi ish nima? Proyekt pul. Pul. Proyekt ham, sxema ham bo'lmaydi agar nima bo'lmasa. Har qanday ishni boshlayotganimizni boshidan boshlaymiz. Bu aqldan. Ishni oxiridan boshla degan tushuncha bor. Nima degani? Sodiq iymonida mo'min kishi har qanday ishni boshlayotganda ishni oxiriga qarab turib boshlaydi. Ya'ni ishni oxirida o'lim bor. Har qanday ishni oxirida o'lim bor. 70 yil ishlaysan, o'lasan. Ishni oxiriga qarab turib boshlaydi. O'limda albatta hisob-kitob qilishlik kerak. Agar inson har bitta ishni boshlayotganda o'lim kelganda nima deb javob beraman bu ishim ustida degan e'tiqod bilan, tushuncha bilan ish boshlasa, bu odam ikki dunyoda najotga erishadi. Mano ish qilsam, qiyomatda hisob-kitob og'ir bo'ladi. Manoni ichsam, Alloh taolo meni so'roqqa tutadi. Mano tijoratga kirishadigan bo'lsam, albatta buni hisobi og'ir bo'ladi. Allohning huzurida o'limidan keyin turib beradigan hisob-kitobini o'ylab turib boshlasin-da inson dunyodagi ishlarni. Hamma ishlar tarkka kelib qoladi. Birodi yeri 30 yil kolxozda ishlagan, chekni zakonni olgan, uchastkani. Ozgina sportni bo'lib qoldi, siz ozgina uzatib qo'yasiz, olasiz. U ayol hukumat sizga dokument qilib berganligi bilan halol bo'lib qolmaydi, tushuninglar bu narsani. Yer ustida problema kerak ekanlar. Sotlashdingiz. Sot sizni podingizga yechimni chiqarib berdi. U halol bo'lib qolmaydi sizga. Bu ayol hukumat sot chiqarib bergan qaror emas. Muhammad alayhisalom aytibdilar. Agar ikkitalar meni oldimga kelsalar bir masalada tolashib, birilar o'zini hujjatini keltirishida so'zga ustaroq bo'lsa, ikkinchisi nonoroq gapga. Va holanki mana shu gapga nonoq bo'lgan odam haq. Birinchi odam nohaq. Lekin dalil hujjatni chiroyli keltirsa, Rasululloh aytibdilar, men ham odamman, qalbingizdagi narsani bilmayman. Hujjat dalilni chiroyli keltirganga hukmni chiqarib beraman, uni haqini bunga olib beraman. Bilib turibdi o'zini nohaqligini. Kimga shunday qilib birodarining haqqini olib berayotgan bo'lsan, olmasin. Chunki men unga do'zoxdan bir parchasini hukm qilib beryapman dedilar. Shuning uchun o'sha qilib birodan chekini zulm bilan tortib olgan, yo'lini qilib o'zini qilib olganlar bo'lsa, rozi qilinglar. O'sha qilib zulm bilan olgan Majur bilan olgan o'sha uyda baraka toppayapti. Uyda baraka topmaydi.
Hamma yog'ini kafil, hamma yog'ini marmar qilib tashlamaydimi? Modomiki birodar haqqimi? Allohdan qo'rqsin. Yer talashayotganlar, sizni pulingiz ko'p, bir 5000 dollar shunday berib qo'yasiz, olasiz. Nariga 30 yil ishlagan kolxozchi nima qiladi? Yig'lab-yig'lab qolaveradi. Agar tinmay boshingizdan kasal arimayotgan bo'lsa, uyingizda baraka bo'lmayotgan bo'lsa, farzandlaringiz hayotda bir xotirjamlik bo'lmayotgan bo'lsa, qarang-da, birodar haqqi emasmidi mana shu uy? İşte kartıdan başlaş gereken ölçü ol, düşünce tuz alsın. Düşünce ölçü ol, tuz alsın. Paniyatyalarımız tuz alsın. Öşünü yenekin yerde bir rastlayasın ya. Çünkü yuttun da böyle yapsın ha. Yutmuyorsunuz. Allah Ta'ala'nın huzuru da turuşunu oylattırıp iş başlasa bir bende elbette neticesi yakışı buladı. Şunda yine Allah'ın emri de müstakim buladı. Al-Malik isminin ma'nolaridan. Qul. Faman yamliku lakum minallohi shay'an in arada bikum darran aw arada bikum naf'a. Ayting deyapti Alloh taolo Fath surasida. Agar Alloh sizlarga biron ziyonni istasa yoki u sizlarga biron manfaatni istasa, u holda kim sizlar uchun Alloh tomonidan bo'lgan biron narsani daf qilishga qodir bo'lur? Siz noto'g'ri ish qilib oldingiz, Alloh balo yuborsa ustingizga. Kim to'sib qola oladi? Yoki aksincha, siz bir yaxshilikni qildingiz, Alloh sizga mukofot bermoqchi. Kim to'sib qola oladi mukofotni? Ishni oxiridan boshlaylik birodalar. Jasadingizdagi birodar bittagina a'zoyingizdan chiqib, ishdan chiqib qoladigan bo'lsa, tamom, hayotingiz azobga aylanadi. Miyangizdagi bitta tomir yorilib ketadi, tamom, shol bo'lib qolasiz. Maşinizde tez ketiyapsız, 2 sekundki gözünüz yumuldu. Boldu, piştiz. Çünkü buradalar, kaysi iş kılıçtı başlamaylik, nime işe giriş mahçı bulmaylik, Allah'a bir adıgan cevabımızı talep koyaylik. Buralar karardı kabul kılıçtan val, gazablanıştan, husan buluştan val, Allah'a bir adıgan cevabımızı talep koyaylik. Kolu da, adamlarda kamaş yok ki, azat kılıç imkanı var, mansabdar kişi, bir nasihat sorab, bir shayxni oldiga keldi. Ya'ni qo'lishiga mansab bor, odamlarda qoma bor yoki ozod qilib oladi. Shunda bu shayx, bu qozini, bu sudni g'aflatdan uyg'onsin deb nasihatini qaring. Hammalar qomab tashadi dedi. Kelganda qomaver bir chekadan dedi. Mahkamaga keldimi, sudga ham bir chekadan qomaver hammasini dedi. Desa haligi sud, "Ey, nima deganingiz? Hammani bir chekadan qomaversam, hukumatga nima deb javob beraman?" dedi. Shayx, hukumatga javob berishni o'ylayotganingdek, har bitta chiqargan hukmingda Allohga javob berishini ham o'ylab qo'y dedi. Dunyoda so'radida uni shu qozilikka sotga qo'ygan hukumat nimaga qomading deb, qiyomatda ham xuddi shunday so'raladi. Birodarlar, gunohlarning turlari bor. Kechirilmaydigan gunohi bor, bu shirk. Qoldirilmaydigan gunohi bor, odamlarda haqqi. Yani keçiriladigan günahlar var. Allah bilan bandanın ortasında boradigan günahlar. Ne için şirk keçirilmiydi? Bir misal bilan düşündüremiz buna sana. Bir badavlat adam safardan kayıt yaptı, özünü yurtiga, poyezga bilet aldı. En kımmat vagonudan, lüks vagonudan. En kımmat biyadagi oddiy vagonlardan bir neçe barabar narxi baland. Lekin bana şu poyezga kelib oturayotgan da bir qancha xatolarga yo'l qo'ydi. Birinchi xatosi. O'sha lüks vagonga chiqmasdan oddiy vagonga chiqib oldi. Ikkinchi xatosi. O'tirgan joyida bir mazabe-maza qiladigan yosh yigitlar bilan o'tirib qoldi. Shaharga yetib kelguncha ko'ynanib ketdi ularning muomalasidan. Uchinchi xatosi. Vagonda o'tirayotganda, kursi tolayotganda vagonni yurishiga teskari kursiga o'tirib oldi. Vagonda oturgan kürsüsü poyezi yürüyüşüge tezgari bulup kaldı. Ket küçüğe başa eylendi. Törtüncü hatası korna aç kap gitti. Bu poyezi işi de vagonu restoran balıgın bilmesiydi. Törtte hata yol koydu. Şaharge kaçıp gelince cüde köp kıylandı. Ama bitti işi toruydu. Özünü şaharge kilekken poyezge çıkkanıydı. Qiylandi, ko'yni ozdi, och qoldi, bolalarni muomalasidan bir qalbi ezildi, lekin belgilangan mahalda o'zini shaharga yetib kelib oldi. Endi o'zini shaharga kelib olgandan keyin bu muammolar esdan chiqib ketdi. Vagonda adashtirdi,
kerema joyga o'tirdi, restoranni bilmadi. Bular xato edi, lekin kechiriladigan xato edi. Eng muhimi o'zini shaharga kelib o'lgani bor edi. Ammo uni holatida kechirilmaydigan xato qanaqa xato bo'lar edi? Boshqa poyezga o'tirib olishligi. Boshqa poyezga o'tirib olsin, luks vagonda o'tirsin, to'g'ri kreslada o'tirsin, odobli odamlar bilan o'tirsin, lekin boshqa vagonga o'tirib olganligi bu huzur halovatlarni yo'q qilar edi. Lillahil masalul a'la. Tushundinglarmi misolda? Inson dunyoda katta kichik xatolarga yo'l qo'yadi, lekin iymonda, e'tiqodda sobit turadigan bo'lsa, dunyodan chiqib ketganda, Parvardigor undan rozi bo'lganda saodatni topadi. Shuning uchun sen banda xato kamchiliklaring bor, nuqsonlaring bor. Shunaqalaring bo'lib turib Allohga iqbol qil, Alloh seni qabul qiladi. Ammo o'zingga o'xshagan odamlarga iqbol qiladigan bo'lsang, qalbingni odamlarga bog'laydigan bo'lsang, bu shirk bo'lib qoladi. Al-Malik ismining lavozimlaridan yolg'iz uni o'ziga iltijo qilish. Hamma narsa Allohning qo'lida ekanligini bilsang, yolg'iz o'ziga yuzlanasan, boshqa hech kimni umid qilmaysan va hech kim oldi egilmaysan. Man jalasa ila g'oniyin fataza'a lahu zahaba sulusa dinihi. Kim boy bilan o'tirib, u uchun o'zini xor tutsa, dinining 3dan 2 qismi ketibdi. Puldorligi shunday egilib turishini oldida. Uni bir savobli amali, xayrli ishlari, go'zal axloqi ilmi emas. Faqat boy bo'lganligi uchun mashinaga qilib turibsizmi? Diningizni 3dan 2si ketdi. Agar siz al-Malik bo'lgan Robbingizni tanisangiz, birovga unaqa egilmaysiz. Utlubul hawaija bi izzati nafs fa innal umura tajri bil maqadir. Hojatlaringizni ravo bo'lishini izzat nafs bilan talab qilinglar. Birodan bir hojatingizni so'rasangiz, xorlanmang degani. Chunki ishlar taqdirda yozilgani bo'yicha bo'ladi. Qattiqroq yalinsangiz, ko'proq egilsangiz, ko'proq ishingizda qulluq qilib tursangiz, beradi emas, Alloh taqdir qilgani uchun beradi. Al-imanu bil qadar yuzhibul hamma wal hazan. Qazo qadarga bo'lgan iymon g'am qayg'uni ketkizadi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Wa alam annama axtoka lam yakun li yusibuka." Bilginki, seni chetlab o'tib ketgan narsa adashishligi mumkin emas edi. Senga kelib qolmas edi. Endi senga kelgan narsa ham adashib ketib qolmas edi. Ustunga kelgan narsa ham adashmasdan keldi, ustunga kelmagan narsa ham adashmasdan nariga qarab ketdi. Demak, birodarlar, Alloh taoloning Al-Malik ismi siz bilan bizni o'z vaqtida iymon keltirishlikka, imkoniyatlarimiz o'zimizda bo'lib turgan paytda savobli amallarni qilishlikka, shoshilishlikka da'vat qiladi. Hamda Al-Malik bo'lgan Robbimiz subhanahu va taoloni o'zigagina qalbimizni bog'lab, bandalardan behojat bo'lishlikka da'vat qiladi. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.